Bitcoin narxi tushdi, ko'pchilik pul yo'qotdi, lekin hali ham kriptovalyutada har kuni 100 dollar pul topish mumkin. Buning uchun sizdan bor yo'g'i 1000 dollar investitsiya talab qilinadi. Buning uchun telefonimizga ushbu ilovani o'rnatamiz. Binance dunyodagi eng katta kriptovalyuta birjasi. Bosh sahifaga kiramiz va mana bu katta tugma P2P, ya'ni P2P. Ushbu tugmani bosamiz. Ochilgan ushbu sahifada siz qiymati AQSh dollariga tenglashtirilgan stablecoin USDT'ni sotishingiz mumkin. Narxlarga e'tibor bering. 11500, 11505 va hokazo. Ya'ni dollarning qiymatiga tenglashtirilgan stablecoin aslida dollardan ko'ra qimmatroqqa sotilmoqda. Bugungi kunda dollarning sotilish narxi O'zbekiston banklarida 11010 so'mni tashkil qiladi. Bu yerda esa narxlar 11500. Hattoki Google'da ham USDT'ning ya'ni Tether'ning narxi roppa-rosa 1 dollarga teng. Mana ko'rishingiz mumkin. Ushbu stablecoin USDT'ni bozor narxida dollar qiymatida sotib olish deyarli imkonsiz. Agar siz uni 2,5%dan sotib olgan taqdiringizda ham ushbu narxda ya'ni 11500'da sotsangiz, o'rtacha 1,5-2% sof daromad qilishingiz mumkin. Aytaylik, sizda 1000 dollar pul bor. Uni bir aylantirishda siz 20 dollarga ko'paytirishingiz mumkin. Qiziq tomoni shundaki, 1000 dollar pulni siz bir kunda 10 marta ham aylantirishingiz mumkin. Chunki P2P'dagi xaridorlar katta-katta qismda sotib olishadi. Ushbu sahifada men amalga oshirgan orderlarni ko'rishingiz mumkin. Bittada 6 million 300, 8 million 500, pastroqda esa 7 million so'm. Ya'ni bir necha minutda 1000 dollarni sotib yuborishingiz mumkin. Agar 10 marta aylantirsangiz, o'rtacha 20 dollardan hattoki 200 dollar ham foyda qilish mumkin. Ushbu sahifadagi yuqoridagi yozuvga e'tibor bering. Kripto savdo, ya'ni Binance birjasidagi mening profilimning sahifasi. Pastdagi raqamlarga e'tibor bering. Shu paytgacha qilingan savdo miqdori 20 ta Bitcoin. Agar 20 ming dollardan hisoblasak, taxminan 400 ming AQSh dollari. Mana bu esa bir kunda mening plastik kartochkamga tushgan pul miqdori 395 million 379 ming so'm. Bir qarashda oson tuyulishi mumkin, lekin bu ishni qilish uchun albatta bilim va tajriba kerak. Agar siz ushbu sohani chuqur o'rganishni istasangiz, bosh sahifadagi link orqali Telegram kanalimizga obuna bo'ling.